Keyingi vaqtlarda yo'llarda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, aksar hollarda haydovchilar tomonidan avtomashinani boshqarish chog'ida belgilangan tezlikka amal qilmaslik, tezlikni haddan ziyod oshirish, yo'llarda bir-birini quvib o'tish kabi holatlar aynan avtoavariyalarga sabab bo'lmoqda. Shuningdek, katta tezlikda harakatlanish, piyodalarni urib yuborish, yo'ldan chiqib ketish, rul boshqaruvini yo'qotish kabi noxush avariyali holatlarga ham sabab bo'lmoqda. Yo'llarda avtomobil haydovchilari tomonidan belgilangan tezlikni nazorat qilish va qoidabuzarliklarni aniqlash maqsadida ko'chma hamda qo'zg'almas radarlar o'rnatilgan, ammo shunda ham ayrim uchar haydovchilar tomonidan tezlikni oshirish holatlari kuzatilmoqda. Shunday holatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida Buxoro viloyatiga ham 5 ta maxsus radar moslamalari bilan jihozlangan avtomobillar olib kelindi. Ushbu transport vositalari belgilangan tartibda viloyatimiz hududidagi og'ir turdagi yo'l transport vositalarini oldini olish maqsadida kechayu kunduz onlayn tartibda o'z faoliyatini olib boradi. Shundan kelib chiqib haydovchilarimizdan yo'l harakat qoidalariga amal qilishlarini va belgilangan tezliklarga me'yordan ortiq boshqarmasliklarini so'rab qolamiz. Onlayn rejimda avtomatik tarzda ishlovchi maxsus radar moslamalari bilan jihozlangan avtomobillar aholi serqatnov yo'llar, piyodalar ko'p qatnaydigan manzillarda harakatlana turib tezlikni me'yoridan oshirgan avtomashinalarni qayd etib boradi. Avtomashinalar Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlariga biriktirilgan bo'lib, u o'zi bilan bir yo'nalishda va qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib borayotgan avtomashinalar tezligini nazorat qiladi. Bunday harakatdagi radarlar yo'llarda transport vositalari tezligini me'yoriga solish, qoidabuzarliklarni bartaraf etish va provardida ayanchli yo'l transport hodisalari sodir etilishini oldini olishga xizmat qilishi shubhasiz.